Yangi binoning ochilish marosimiga xush kelibsiz. Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi, migratsiya va fuqarolikning rasmiylashtirish boshqarmasining Chirchiq shahridagi zamonaviy yangi bo'limi ishga tushirildi. Binoimizni ochilishida Ichki ishlar vazirligi, Toshkent viloyati Ichki ishlar bosh boshqarmasi rahbariyati, Chirchiq shahar Ichki ishlar boshqarmasi xodimlari ishtirok etishdi. Men Gulyama Tursunova Tahirovna, bugun bu yerga xorijiy pasport olishga qadam ranjida qilgan edim. Ishlarim juda osonlik bilan bitdi, hal qilindi. Mana shu ishlayotgan xodimlarga katta rahmat. Xizmat ko'rsatish sifatini oshirish maqsadida bo'lim oxirgi rusumdagi moddiy texnik baza bilan jihozlangan. Hozirgi paytda bir kunda kamida 250-300 nafar fuqaro Chirchiq shahri pasport bo'limiga turli xil masalalar bo'yicha murojaat qiladi. 39 лет жила без гражданства. А вот 3 года как подала документы и получила, слава богу, сегодня вот паспорт. Большое спасибо. За 27 yildan beri pasportsiz yashaganmiz. Prezidentimizning farmoni bo'yicha pasport oldik endi. Mingdan ming rahmat bizga yaxshi xizmat qilganlari uchun. Yaratilgan bu kabi qulay shart-sharoitlar biz xodimlarga ham alohida mas'uliyat yuklaydi.